Hadi bir rakı. Tabrik. Selamlar ulan. Selamlar. Selamlar. Yani. Şahsan muhtaram prezidentimizin nomidan, viloyat hokimimizin nomidan tabrik sizga. Loyim yuzga kiring, yuzdan oshing. Farzandlarning baxtiga, nevaralarning baxtiga omon bo'ling. Mana shu yigitlarning hammasining nomidan sizga tabriklayman yana bir bor. Onajon. Men mana yigitni yaponlashtirib qo'yaman. Qayerga ketdi ruskiy? Давай, давай. Все не понимают. Tushundingizmi menga? Ya şuna. Ya bir tane narsa qilaylik. At imeni prezidenta Hakim Vlayata, Hakim naš rayona от всех трудящихся поздравляет вас с Днем Победы. Да, я поняла, что поздравляю. Да. Большое вам спасибо. Дай Бог вам длинных лет жизни, крепкого здоровья, счастья. Рахмат сізге. Білдің мақсын? Мана бұл сізге. Yaşınız neçidə? 93. 93. 93 də gül var. Falamaz mələk. Za to, što 93 let vas. 93 gozdika. Mamaş. Все время так и красивыми были, как свете. Дай Бог. А, спасибо, спасибо. Давай. Давай, мамушка. С вами этим днем, днем победы. Желаем вам сама-сама наилучшего жизни. Долго ли? Дай Бог, что спасибо. Дай Бог, и вам всего этого. Спасибо. Я войду с праздником. Спасибо. Мамаш, вам подарка. Подарок, подарок. А. Да-да, от имени трудящихся, от имени Хакима. А вот курицы, курицы что? А, да, не любите, да, курицы? Что, яйца? Не весь дадите? Куршим кормят. Так болды курады. Курица российская, это украинская. Дай покормят. Болды, давай. Болды, болды, болды. Болды, болды. Salom, salom bermoq bilan boshlay so'zimni. Avvalo har kimning salomi bo'lsin, katta-yu kichikka tavozi bilan tillarda haqning duosi bo'lsin. Assalomu alaykum, aziz, hurmatli mehmonlar va qadrli o'quvchilar. Mana bugun biz 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Zafarobod tumanimizning faxriy onaxonlaridan biri Mariya Abdurahimovnaning xonadoniga tashrif buyurganmiz. Obod yurtimizda, ozod yurtimizda qariyalarimiz, keksalarimiz doimo hurmatda, e'zozdadir. Shunday qutlug' kunda Zafarobod tumanining faxriy onaxonlarimizdan biri tabriklash uchun hozir so'z navbatini Zafarobodimizning tuman hokimi Esonboy aka Abdurasulovga so'z navbatini beramiz. Marhamat, guldiroq qarsaklaringizni ochib.
Yana bir bor. Assalomu alaykum. Onaxon, Maryam opa. Sizni bugungi bayramingiz bilan. Chin qalbdan tabriklayman. Doima o'sha oilaning baxtiga, farzandlarning baxtiga. Mana shu yoshlarning baxtiga sog'-salomat bo'lsin. Bizralay duvas. Bundan keyingi bayramlarda ham shunda tabriklas, doima nasib etgan yursin. Yoshingiz yuzdan oshsin. Charchamang. Boshingiz og'rimasin. Yana bir bor tabriklayman sizni. Yurtim ado bo'lmas armonlaring bor. Toshlarni yig'latgan dostonlaring bor. O'tmishingni o'ylab og'riydi jonim, ko'ksing to'la shahid o'g'lonlaring bor. Hozirgi navbatimizni o'quvchilarimiz tayyorlab kelgan tabrik va she'rlarga bir navbat beramiz. Marhamat. Şiir yozishga qiziqqanim bois, osha Maryam opaga atab o'zimning she'rimni aytib bermoqchiman. Vatan xizmatida o'tdi umringiz. Ikki dunyoda ham bo'lmagaysiz kam, joningiz tanasiz qildingiz fido, sizdir vataniga farzand chinakam. Hurmatga loyiqsiz Maryam opa, bugun bizga berdingiz ulug' bir tuhfa. Vatan xizmatida o'tdi umringiz, boringizga shukr Maryam opa. Bugun sizni qutlamoqqa keldik biz mana. Barcha ta'rif so'zlar, ash'orlar ham kam. Maryam opa tufayli bugun biz yoshlar tinchlik degan ne'matdan ko'ryapmiz baham. Rahmat ajoyib she'ringiz uchun. Marhamat, keyingi o'quvchimizga navbatni beramiz. Здравствуйте, уважаемая Майя Ефимовна! И поздравляю вас с праздником Днем памяти почести! Желаю вам, которого здоровая, долгих лет жизни! Мы скажем вам большое спасибо за наши мирные счастливые! Вы всегда для нас в почете! Жди меня! Жди меня, я вернусь. Только очень жди, жди, когда на воде грусть, желтые дожди. Жди, когда снега метут, жди, когда жара, жди, когда других не ждут, позабит вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет, жди, когда уж надоешь тем, кто вместе ждет. Жди меня, я вернусь, не делай добра всем, кто знает наизусть, что забит пора. Пусть поверят им и мат, то, что нет меня. Marhamat, keyingi o'quvchimizga navbatni beramiz. Vatan uchun barcha birdek, barcha muqaddas, tarix va kelajak unda mujassam. Timur bobom o'g'itlari yodda tutamiz, Islom bobom unga amal qilar har qadam. Bugun bir eslaylik o'tgan umrni, ortga nazar solaylik, xotirlab uni. Poytaxtning o'rtasida xotira xiyoboni, kim unga bir boqsa alamning biyoboni. Urush o'tdi ketdi, endi ne bo'lur? O'lgan inson nomi yurakda qolur. Qadrlaymiz tiriklarni ushbu ayyomda, 9 may bo'lmuş ajoyib kunda. Siz ham yod etingiz, yaqinlaringiz, yoningizda turgan faxriylaringiz. Maydir bu onalarning armoni, eng muqaddas kundir bu botirlarning karvoni. Motam saro onaning haykaliga tikildim va barcha onalarning mehrin dilda his etdim. Mana bugun 9 may, xotira va qadrlash kuni. Hammasini esga olaman, xotirlayman ko'zda yosh bilan. Agar barchasin eslasam shu dam yodimga tushar Amur Temur ham. Hattoki Tomaris jasoratidan hammani lol qoldirgan shu dam. Zulfiyaning izdoshlaridan faqat olg'a tashlaymiz qadam. Maryam opaning nomin bilamiz, doim bu insonni muborak bor etamiz. Biz ajdodlarni eslasak agar, ko'zlar nam bo'ladi har gal. Xotirlayman bobolarimni, hattoki aziz momolarimni.
Rahmat. Bu kızınız ham Mariya opamız için o şeylerini tayyorlab kelgan. O'zbekka o'xshatish topmoq muammo. O'xshasa o'ziga o'xshaydi o'zbek. Qiyosi yo'q uning mehri bir daryo. Dunyoda bolam deb yashaydi o'zbek. Endigi so'z navbatimizni Vayenkomi boshlig'i Shuhrat akaga so'z navbatini beramiz. Marhamat, qildiroq tarbiyalaringiz uchun. Assalomu alaykum. Onajon, biz harbiylar bor. Mana qo'rqmay yashab yuraveringiz. Farzandlaringizni, chevaralaringizni, nevaralaringizni orzulamasini ko'ring. O'zbekistonimiz tinchlik, har doim tinchlik bo'ladi bundan buyog'i. Qo'rqmasdan yuraveringiz. Mana biz yoshlar chegaramiz baquvvat, hech qanaqa qo'rqish kuchi yo'q bizda. Bemalol mana bundan buyog'i xursandchilik to'y marakalar qilib o'ynab kulib yuraveringlar. Hammaga rahmat. Rahmat, ajoyib suratlaringiz uchun. Endi badiiy qismga nima qilaman? Endigi navbatni esa badiiy qismga beramiz, marhamat san'atkorlarimiz. Mana o'xonga yaqin mana shu yerda bo'lasizlar, shu yerda. Hozir mana o'yin kulgi bu yog'i. Thank you.
президента. Катта рахмат. Лично Ислам Каримов передал Мария Абдрахимовна. За то, что да, 71-я годовщина, победа над фашизмом. Что бы сказал, передай, говорит, лично Мария Па. Исламата передал. Катта рахмат. Спасибо. Долгих лет жизни. Долгих лет жизни. Спасибо вам. Спасибо. Рахмат, Яна Бурбас. Это музыка чали, вы не хотите? Это музыка чали. Sadaqat xonimiz bor mehru oqibat jonimiz bor tibraka mehmonga hurmat yoygan dastur xon xonimiz bor yoygan dastur xon xonimiz bor Sırhan anımız da var Yayende sırhan anımız da var Sözümüz bütün Özümüz bütün Mardana topken Tüzümüz bütün Bütünlik aslı Mahtansak arzı Babalar ikken Danımız